Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Navbatdagi obyektimiz Andijon viloyati Asaka tumanida. Xonadon uchun 20 kilovatli quyosh elektr stansiyasini ishga qo'yyapmiz. Panellarimizni joylashtirib oldik. Ozgina sig'maganini bu tomonga qo'yib berdik mana. 40 gradus qilib o'rnatildi. Panellarimiz Jinko, ikkita tomonlamali. Shunday qilib o'rnatildi. Endi ichkariga invertor o'rnatadigan qismimizni ko'rsataman sizlarga hozir. Hurmatli kuzatuvchilar, invertorimiz mana shu yerga o'rnayapti. Invertorimiz PV kabellarimiz ustidan tushib kelyapti mana. Asosiy shit bu yerda. Shu azaliy mana. Hop, bu avtomatdan olib ketib, keyingi shitimizni invertorning yoniga o'rnashtiramiz hozir. Invertorimiz D ga 20 kilovatli invertor, maksimum 26 kilovatgacha ishlab beraveradi. Ishlarimizni kuzatib boringlar, bosqichma-bosqich ko'rsatib boramiz. Hurmatli kuzatuvchilar, hop, quyosh elektr stansiyamizni ishga qo'yib berdik. Ayni vaqtda 16 kilovat ishlab turibdi. Syomkani boshlashimiz oldin ishga qo'ygan vaqtimiz 17 kilovat edi. Yomon natija emas. 20 kilovatimiz zo'r elektr energiya ishlab chiqaryapti. Bu yoqda shitlarimizni yig'ilishi, hop, перенапряжение, uzib, o'zini постоянка tok avtomatlari. Zazimlanish ishlari ham to'liq bo'lgan. Zazimlanish ishlari bu yerdan ketib zazimlanalarga chiqib berganmiz. Zazimlana qarshiliklarni o'lchab berganmiz chiroyli qilib. Xo'p, o'zini mis kabellardan foydalanganmiz. Ishlarimizni ko'ringlar. Mana shunaqa sifatli, chiroyli amalga oshirdik. Mana zo'r ishlayapti. Xo'p. Quyosh elektr stansiyalari bo'yicha o'zimizga murojaat qilinglar. Sizlarga biz o'zimiz mana shunaqa sifatli, chiroyli ishlarni amalga oshirib beramiz. Ko'rib turgan telefon raqamlaring bilan bog'laninglar, biz bilan bog'laninglar. Sizlarga batafsil ma'lumot beramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.